안녕하세요. 구독자 여러분, 잘 지내고 있습니까? biz sizlar bilan to'rtinchi a kitobimizdamiz to'rtinchi a kitobni to'rtinchi kvassda biz sabu qo'shimchamiz o'zbek tiliga u yoqda tursin deb tarjima qilinadi qo'shimcha oldingi holat aniq noto'g'ri bo'lib Bunga qaraganda oson bo'lgan keyingi holat amalga oshishi qiyin bo'lishini ko'rsatayotgan paytda san yangi sotib olgan telefoningiz telefoningizgaya qulayligi u yoqda tursin judayam funksiyasi ko'pligi uchun foydalanish usulini ham 영화는 갑자기 나는 바람에 bio ya'ni kechagi kino qiziqarlimidi gapirma to'satdan qornim og'riganligi sababli kino zali u yoqda tursin uydan tashqariga ham chiqolmadim demak kurayotgan bo'lsalaring bu yerdagi hech qaysi gapda ijobiy mazmun qo'llanmadi demak salbiy holatdan foydalanish sababli asosan keyin gapda ijobiy mazmun kelishi mumkin emas asosan siz salbiy gaplardagina foydalanishingiz mumkin bo'ladi no, bu arasmiyon yoki yonsi bismillah i yonsii anvaqahihe poshigi paramida ya'ni siz bu yerdagi banderni reklamani yaxshilab o'qishingiz kerak bo'ladi mana shuni o'qiganingizdan keyin hozir man namuna tariqasida ko'rsataman mana shu namuna tariqasida siz buni qalbingizga yoqmaydiganlarini tanlab olib mana shular haqida suhbatlashishingiz kerak bo'ladi birinchi o'qib ko'ramiz ko'ramizyani sog'lom fitnes klub 10주년 1개월 oson hayonin demak banderni tarjima qilamiz toza va keng fitnes zali mehribon va mutaxassis xodimlar eng zo'r sauna va jihozlar sport libosi va sochiq havol etiladi tekinga 10 yillik nishonlash tadbiri demak ayol a'zolar bir oy tekinga shug'ullanishadi op buni tarjima qilib oldik endi biz buni o'zaro qalbimizga bizga yoqmaganlarini tanlab endi namna tariqasida sizlar ham io kecha fitnes klubga borgandigan qanday edi adasi yo'q 믿고 갔는데 넣기는 tarjima ya'ni gapirmang reklamaga ishonib borgan edim keng bo'lishi yoqda tursin uchta odam sport bilan shug'ullanishiga ham tor dedik endi yani, biz ikkinchisini ham xuddi mana shu tariqasida bajarasiz ya'ni tarjima qilib olasiz o'qib tarjima qilganingizdan keyin anashu sizga yoqmaydigan qalbingizga yoqmaydiganlarni tanlab namunadagidek dialoglantirasiz va bizga kerak bo'ladi albatta konyonn konyon n qo'shimchalari mavzumi sizlarga tushunarli bo'lgan bo'lsa biz keyingi mavzuga o'tsak ham bo'ladi bo'lsa ponada o'zbek tiliga shekilli deb tarjima qilinadi bu qo'shimcha qandaydir asosga tayanib salbiy ish harakat yoki natijaga qattiq ishongan paytda foydalaniladiya'ni bu kitob qiziqarlimikan mavzusini ko'rgandim qiziqarsiz shekilli bankka pul qo'ya olasizmikin bankka pul qo'yish deyapsizmi pulni juda yam ko'p ishlatib yuborganligim uchun bankka pul qo'yish u yoqda tursin o'zimni kunlik xarajatlarimga ham yetishmaydi shekilli deyapmiz demak asosan mana shunday salbiy harakat yoki natijaga qattiq ishonishda foydalaniladi likka hop ko'pchilik so'rashadi grammatikani o'rtasida yoki oxirida keladiganlarini qayerdan bilib olsak bo'ladi ya'ni siz grammatikani qaysi grammatikalarni so'zni o'rtasida yoki qaysi grammatikalarni so'zni ya'ni gapni yakunlab kelishi mumkinligini siz mana shu ta moq qo'shimchasidan bilib olasiz ya'ni bu hozir o'rganayotgan grammatikamiz oxirida ta qo'shimchasi bor ya'ni mana shu moq qo'shimchasi mana shu hadadagi da hop demak ushbu grammatikada ta qo'shimchasi bormi demak siz buni gaplarni yakunlab foydalanasiz gaplarni oxirida keladi agar mana shu grammatikada ta qo'shimchasi yo'q bo'lganda edi siz bu grammatikani gapni o'rtasida foydalanasiz misol uchun tamyoni tamyon mana shu grammatikalarda ta qo'shimchasi yo'q va mana shu ayo ayo heo qo'shimchasi bilan tugaydigan grammatikalar ham bor ular ham gaplarni oxirida yakunlab keladi misol uchun qo'shimchasini sanao qo'shimchasinilo qo'shimchalari mana shu qo'shimchalar demak ayo o heo qo'shimchasi qatnashganmi hozirgi zamon norasii ko'rsatiladi demak u bilinki so'zni ya'ni gapni yakunlab keladi u grammatika biz sanab o'tgan qo'shimchalar yo'q bo'lsa mana shu grammatikada demak u so'zni gapni o'rtasiga keladi demak darsimiz tushunarli bo'lgan bo'lsa sizlarga yana jonsib joni kitobni sovg'a tariqasida olsa yaxshi ko'rarmikin biz bizbitta savol berdi mana bizga ushbu savolni tayyorlab oldik endi mana shu savolni boshqalarga berib ko'ramiz

shu kunlarda romanga qiziqishim paydo bo'ldi deb aytgani sababli yaxshi ko'radi shekilli demak biz ikki xil javob berib ko'rdik sa bu yozi shartida namunadagidek do'stingiz haqida savol tayyorlab mana shu savolni boshqa odamlarga berib va unga javob ham berib ko'rishingiz kerak bo'ladi man sizlarga namuna ko'rsatdim tepada bizyuqorda grammatikadan foydalangan holatda mana shu aytdik namunani an mana shu kerak bo'ladi ikki uch hamda to'rtinchi jumlalarni savollarni javob berasiz va bu yerda maragi bor kelli va o'rtasida maragi bo'lib o'tgan buni biz tarjimasiga tushunib olishimiz kerak bo'ladi bugun sibn bilan kino ko'rgani boraman deb aytyapsizmi yaxshi bo'lsa kerak 안 싸우면 yani yaxshiyuuyo yaxshi u yoqda tursin urushmasak yaxshi bo'lardi va negao'zaro didlarimiz boshqaligi uchun urushib turamiz bugun ham real kinoni ko'raylik deb aytadi shekilli 선 레알 기노는 영어고래 산쿠 스티븐은 자가 기 좋아하면 나도 좋아할 거라고 생각했거든. 스티븐은 오주 야흐시 거서 많이 야 야흐시 거라데 보이레디k 보이 그럼 나도 네가 보고 싶은 걸 보자고 말해. 뭔데 보써산은산고르신걸 알게인 기노는고래릭데아이트고 했다. 가거 보자고 해도 눈치가 없어서 잘못르던데 boshqasini ko'raylik deb aytsam ham farosat yo'qligi uchun yaxshi bilmaydi bugun uchrashsangiz ham yana shunday bo'lsa nimaga har doim san ko'rishni ohladigan kinoni ko'ramiz deb so'rab mana shu urushadan o'xshaganligimiz uchun aytish qiyin edo ya'ni shunday bo'lsa ham aytib ko'rib bilishing kerak aytmasdan yuraversang qanday bilasan demoqda deak o'zlaringham bu matnni yaxshilab o'qib dialogni tarjima qilib va buni yodlab olsalaringi sizlarda maragikatta yordam bo'ladi ya'ni siz ushbu maragilarni yodlab <laughs> shu koreys <laughs> tilidagi talaffuzingizni bir muncha oshirishingiz mumkin bo'ladi yaxshi tarafga va o'zingiz ham erkin mavzuda bemalol gapirishingiz mumkin bo'ladi agar xohlovchilar bo'lsa yozib ham ham shu erkin mavzuda dialog yaratib ko'rishingiz mumkin bo'ladi albatta biz o'rgangan yangi grammatikalardan foydalangan holda va biz keyingi mavzuga o'tamiz keyingi mavzuimiz ni payone yoki ani panyone ushbu qo'shimchamiz o'zbek tiliga aksincha deb tarjima qilinadi bu qo'shimcha oldin kelayotgan holat bilan keyin kelayotgan holat qarama qarshi bo'layotgan haqiqatni ko'rsatayotgan paytda foydalaniladi foydalaniladibizni uyimiz maktabdan yaqinu aksincha metro bekatidan uzoqman kitob o'qishni yaxshi ko'raman aksincha ukam 라 а с 즈 з і 스 і 라 н 남자들은 보통 자동차에 관심이 많은 반면 여자들은 자동차에 별로 관심이 없는 편이다. 이들러 오닷та машинага кызыкшы көп. аксенция кызлар 는 а ш и н а г а у м ч а qo'shimchalaridan foydalanasiz demak har doim yuqorida aytganimizdek mana shu ikkita holat bir biriga qarama qarshi bo'layotgan paytda mana shu haqiqatni ko'rsatib kelar ekan yoki yonsib bu yerda savol mashqi bor quyidagi holatda ya'ni quyidagi tarzda bajaramiz bu yerda bizga berilgan hayoshian birinchisida ya'ni maktab oshxonasi maktab oshxonasida yaxshi tarafi bilan yomon tarafini o'zaro taqqoslab gapirib ko'rishimiz <laughs> kerak bo'ladi albatta yuqoridagi grammatikadan foydalanib na tariqasida bitta dialog tuzib ko'raman ya'ni maktabimiz oshxonasi ovqatlari ovqatlar <laughs> narxi arzon aksincha tamonchalik yo'q yana boshqa 학교 식당은 메뉴가 다양해서 좋은 반면에 사람들이 많아서 불편하다. ya'ni maktabimiz oshxonasi menyusi har xilligi uchun yaxshi lekin aksincha odamlar ko'pligi uchun noqulay demak biz maktabimiz oshxonasini yaxshi taraflari bilan yomon taraflarini bog'lovchi qo'shimcha panmyone aksincha qo'shimchasidan foydalanib dialogga aylantirdik ikkinchisi urichi bizning uy ya'ni bizning uyimizni ya'ni o'zizni uyingizni yaxshi va yomon tomonlaridan aytishingiz kerak uri i bizning uh, amaki vachchamiz uh, nega kalge, ya'ni man tez tez borib turadigan magazin nega segin poama men shu kunlarda ko'rgan serial mana shular haqida uh, yoki toin oltinhiior bir uh, rasm shu jumla qo'yib uni yuqoridagidek aylantirishingiz kerak bo'ladi va biz keyingi mavzuga o'tamiz so'nggi mavzuyimiz yonga onaa alisubaka opta ali subaka opta qo'shimchasi qiziqarli bu qo'shimcha boshqa usul yoki iloji yo'q bo'lishini ko'rsatayotgan paytda ko'proq foydalaniladi ya'ni yaxshi asallar orqali tayyorlagandim tayorlagan sababli ovqatlar 마산에 모시다면 b a ş 지 a i 여기 j ı yok. Baki, b i l o 에할 수밖에 없었다. so, y 이 k i 이 a g a l byogihal su bakyo o p s 는 t t a Yani, 자 e i s t r a s 이 bunu y o g yigit va qizlarni xarakteri boshqalik ya'ni boshqachalik sababli yaxshi bajarish mumkin bo'lgan sportni boshqa bo'lishdan iloji boshqa iloji yo'q deyilmoqda demak pa qo'shimchmiz umuman mana shu variantdan ikkinchi variant yo'q bo'lishini ko'rsatayotgan paytda ko'proq foydalanib keladi s qo'shimchasi ko'proq foydalan bu qo'shimchani siz sgida ham ko'proq foydalanishga duch kelishingiz mumkin i sigida ko'proq foydalani foydalanishingiz kerak bo'ladi ayrim grammatikalar bor mana shu sgida ko'proq foydalansangiz sizga qo'shimcha ballar beradi huning uchun mana shu o'zi misol chun va kogra maskalarni hammasidan ham foydalansangiz yaxshi lekin demak o'zini sigini o'zini asosiy asosiy bo'lgan umboblari bo'ladi ana shulardan ko'proq foydalanishga siz harakat qilishingiz kerak bo'ladi o bu yerda yonsib bory yonsibda savol berilgan u do'stingiz nimaga tez tez oyog'ini jarohatlar ekan ushbu savolga to'rt xil javob berilgan 운동을자주하니까자주 다칠 수밖에 없다. 스포 테스트 테스트 는 테스트 트이지 i 항상 휴칙종화를 보면서 걸으니까 자주 다칠 수밖에 없다. Harda telefonga qara yotib yuradigan hisobi test test j a r o h xarakteri tezligi sababli tez tez jarohatlanishdan boshqa iloji yo'q shini har doim baland tuflini poshnasi baland tuflini kiyadiganligi sababli tez tez jarohatlanishdan tashqari boshqa iloji yo'q deyilyapti yoki yan o'ziz biror bir javob berishniz mumkin sizga savollar ikki uch va to'rtinchisiga ushbu savolga javob berishimiz kerak bo'ladi ushbu javoblarga qarasanglaring har bittasi lsbapd ya'ni yuqoridagi grammatikadan foydalangan siz ham ushbu savollarga javob berayotganingizda siz lsbaop qo'shimchasidan foydalanishingiz kerak bo'ladi va shu tariqasida namuna mana shu sizlarga namuna mana shu namuna tariqasida bu savollarga ham javob berishingiz kerak bo'ladi yo biz ushbu jadvalni to'ldirishimiz kerak bo'ladi ya'ni qay tarzda buni siz dumaloqcha agar qaysi biri sizga mos kelsa qaysi bir qator sizga mos kelsa mana shunga dumaloqcha qo'yishingiz kerak bo'ladi hop jada mato jaranta ya'ni qiz kız, qizlar yigitlarga qaraganda gapni yanada yaxshi gapirishadi agar Uh, siz shunday deb o'ylaydigan bo'lsangiz uh, shulardan qay birisi mos kelayotgan bo'lsa siz fikringizga larni biriga dumaloqcha qo'yib qo'yishingiz kerak bo'ladi agar birortasiga agar siz shu fikrga qo'shilsangiz albatta t yigitlar qizlarga qaraganda mashinani yana ham yaxshi haydashadi dumaloqcha xohlagan biringiz agar sizga to'g'ri kelsa va bu yerda yana qiziqarli shart borya'ni yigitlar bilan qizlarni qobiliyati bir xil deb o'ylaysizmi boshqa boshqa deb o'ylaysizmi fi fikrlaringizni ya'ni fikringiz bir xil do'stlar bilan yig'ilishib unday o'ylaydigan sababi bilan asosini gaplashib ko'ring ho bu yerda ikki xil o'ylaydiganlar bor shuning uchun ikki xil fikr berilgan namza va yojann katta. ya'ni yigitlar va qizlarni yaxshi bajaroadigan kasblari bir xil demak bu yerda aytilyaptiki yigitlar va qizlar kasbni bir xil bajarishadi ya'ni o'rtasida farq yo'q namza va yojann yigitlar va qizlarni yaxshi bajara oladigan kasbni boshqa boshqa ya'ni yigitlar mana bu kasbni yaxshi bajara oladi qizlar mana bu kasbni yaxshi bajara oladi siz shunday o'ylaysizmi yoki mana bunday o'ylaysizmi bittasini tanlab olishingiz kerak bo'ladi va ana shu bittasini tanlab olganingizdan keyin o mana shu do'stlaringiz bilan buni siz asosini sababini siz o'zaro muzokara qilib ko'rishingiz kerak bo'ladi judayam qiziqarli hop va bu yerda grammatik testlar yuqorida o'rgangan barcha grammatikalarimizdan test tuzilgan ushbu grammatikalardan foydalanib har bitta raqam ostidagi b gapni to'ldirasiz manabu daraqasida birinchisini ko'rsatib beraman bu kinoni bugun albatta ko'rishni xohlagan edim kinoteatrga borsam bilet bormikin shu kunlarda mashhurligi ko'p ekan dam olish kuni bo'lganligi uchun bilet bor shekilli şey ikpo ya'ni pe qo'shimchasiponda qo'shimchasidan foydalanib biz birinchi gapni tamomladik mana shu tariqasida har bir grammatikalardan mosini siz qo'yishingiz kerak bo'ladi de. demak buguni darsimiz sizlarga tushunarli 우리 양보사, 서 보레디 영보아 서울 날보사 서울 날 보레디 영보사, 서울 날인 보레디 영보사, 서울 날인 보레디 사 서울 날인 보레디 영보사, 서울 날인 보레디 영보 서울 날 서울 날인 보레디 영보사, 서 서울 날 서울 날인 사 서울 날서사